Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining navbatchilik qismi xabarlari dasturi. Hafta mobaynida viloyatimiz ichki ishlar organlari tizimida sodir bo'lgan voqea va hodisalar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar ichida tanishishingiz mumkin. Dastlab bugun e'tiboringizga havola etiladigan xabar va lavhalarning qisqacha sharhiga to'xtalib o'tamiz. Davlat yerini sotmoqchi bo'lganlar qo'lga olindi. Yana bir yer furushning qing'ir ishiga chek qo'yildi. Shahar ko'chalarida osudalik ta'minlanmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi dolzarb masala. Mas'ul idoralar tomonidan olib borilayotgan targ'ibot va tushuntirish ishlariga qaramay, yer savdosi bilan bog'liq firibgarlik jinoyatlari hamon davom etmoqda. Navbatdagi tezkor tadbir davomida ham Kosonsoy tumanidagi tuman hokimligi tasarrufida bo'lgan yer maydonini 100 million so'mga sotmoqchi bo'lgan shaxs aniqlandi. Dastlabki lavhamiz shu mavzuda. Joriy yilning 14-fevral kuni Namangan shahrida yashovchi fuqaro Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda Kosonsoy tumanida yashovchi shaxs tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan 50 sotix yer maydonini 100 million so'mga sotishini, hujjatlarni esa keyinroq kadastr bo'limida ishlovchi tanishlari orqali rasmiylashtirib berishini aytib, hozirda ushbu pullarni so'rab kelayotganini ma'lum qilgan va mazkur shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Murojaatga asosan shu kunning o'zida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida arizada nomi keltirilgan shaxs arizachidan kimyoviy ishlov berilgan 100 million so'm miqdordagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Kosonsoy tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 168-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mo'may daromad ilinjida egri yo'llar orqali boylik orttirishni reja qilgan ushbu fuqaroning harakatlariga albatta qonuniy baho beriladi. Shu o'rinda barcha fuqarolarni ogohlantiramiz. Bordiyu siz ham yuqoridagi kabi firibgarlik holatlariga duch kelsangiz, bu haqda darhol tegishli idoralarga xabar bering. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida davlat yerini 40 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olindi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Joriy yilning 22-yanvar kuni Namangan shahrida yashovchi fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, unda Pop tumanida yashovchi fuqaro ikki nafar tanishlari bilan Pop tumani Yuksalish mahallasi hududida joylashgan tuman hokimligi tomonidan dehqon xo'jaligida foydalanish uchun ajratib berilgan 4 gektar ekin yer maydonining 1 gektarini 10 ming AQSh dollardan jami 40 ming AQSh dollarga sotishlarini, kadastr bo'limida ishlovchi tanishlari orqali yerning 3.8 gektar qismini dehqon xo'jaligi va chorvachilikda foydalanish uchun 0.2 gektar qismini turar joy qurish uchun rasmiylashtirib berishini aytib, oldindan 20 ming AQSh dollarini so'rab kelishayotganini ma'lum qilgan va ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Holat yuzasidan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi, yer resurslarini talon-taroj qilinishiga qarshi kurash bo'linmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida arizada nomi keltirilgan shaxslar arizachidan 250 million so'm pullarni olishgan vaqtda ashyoviy dalil bilan qo'lga olingan. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur jinoyat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Oldindan til biriktirib tuzilgan reja fuqaroning hushyorligi sabab amalga oshmay qoldi. Biroq mana shunday firibgarlarning aldoviga uchib, yillar davomida yig'ib tergan pul mablag'larini qo'sh qo'llab topshirib qo'yayotgan sodda insonlar ham afsuski ko'p. Hurmatli hamyurtlar, yer oldi sotdi masalasida qonundan chetlashish holatiga duch kelsangiz, demak bu yerda firibgarlik, jinoyat alomati bor. Xulosa qiling va ogoh bo'ling. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni hamda Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari hamkorligida shahar ko'chalarida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Reyd tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Shahar
shahar osoyishtaligini ta'minlash, fuqarolar tinchligini asrash va jamoat tartibini saqlash maqsadida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni hamda Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan Namangan shahri, Yangi Namangan va Davlatobod tumanlarida hamkorlikdagi tungi reyd va targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Stafta patrul 10 piyoda patrul jalb etilgan bu galgi tadbir davomida xonadonlarda saqlanib kelinayotgan ov qurollari tekshirilib, ulardan foydalanish tartiblari bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Shundan so'ng nazorat ostidagi shaxslar bilan bog'liq jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida ularning xonadonlariga borilib, profilaktik suhbat o'tkazildi. Kompyuter o'yin klublarida o'tkazilgan tadbirlar davomida o'yinxona egalari voyaga yetmagan maktab o'quvchilarini tungi vaqtlarda klubga jalb etmaslik bo'yicha ogohlantirildi. Tashkilot, korxona va muassasalar tungi nazoratchilarining faoliyati o'rganilib, ular bilan atrof ko'zdan kechirildi hamda shubhali holat yoki shaxsga guvoh bo'lishganda qanday harakat qilish lozimligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Tadbir davomida Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, tergov idoralaridan yashirinib yurgan shaxs Davlatobod tumani Umid mahallasi hududida ushlanib, vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga joylashtirildi. Shu kunga o'tkazilgan reydlar davomida xodimlar tomonidan 81 nafar ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar aniqlanib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun hudud profilaktika inspektorlariga yo'naltirildi. Reyd tadbirlari barcha hududlarda davom etmoqda. Namangan muhandislik qurilish instituti binosida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida xalqaro anjuman tashkil etildi. Anjumanda xorijlik va O'zbekiston mutaxassislari tomonidan Andijon, Farg'ona hamda Namangan viloyati avtomobil yo'llarida namunali harakatni tashkil etish bo'yicha zarur masalalar ko'rib chiqildi. Hozirgi lavhamiz shu mavzuda. Farg'ona vodiysida xavfsiz harakatni ta'minlash muammo va yechimlar mavzusida tashkil etilgan xalqaro anjumanda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati, xorijiy tashkilot vakillari, Namangan, Andijon va Farg'ona yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari boshliqlari, mazkur boshqarmalarning bo'lim-bo'linma rahbarlari, Namangan shahar hokimligi, institut transport fakultetining professor o'qituvchilari hamda aloqador idora mas'ullari ishtirok etishdi. Dastlab mehmonlar institut hovlisida yo'l harakati xavfsizligi xizmatining maxsus transport vositalari va ekspluatatsiya montaj bo'limining xizmatda foydalaniladigan qurol aslahalari bilan tanishtirildi. Shundan so'ng binoning ichki qismida press-tur tashkil etilib, talabalar uchun yaratilgan sharoitlar, yo'l harakati qoidalarini targ'ib qiluvchi amaliy ishlar namoyish etildi. Anjumanda dastlab Namangan shahar hokimi so'z olib, bugungi kunda shahar hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish, tartibli harakatni ta'minlash borasida amalga oshirilgan ijobiy ishlar hamda uning natijalari to'g'risida ma'lumotlar berdi. Shu bilan bir qatorda harakat madaniyatini shakllantirish yo'nalishida birmuncha oqsashlar borligini alohida ta'kidlab, hali qilish lozim bo'lgan ishlar ko'pligi va bugungi konferensiya ana shu masalalarga yechim topishda muhim ahamiyat kasb etishini aytib o'tdi. Institut rektori esa o'z so'zida mazkur anjumanning xalqaro darajada o'tkazilayotgani bugungi kunda yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishi eng dolzarb va og'riqli masalalardan biri bo'lib qolayotganiga misol ekanligini ta'kidlab, konferensiyada bildirilgan takliflar va tajriba almashish albatta kutilgan natijani berishiga ishonch bildirdi.
Shundan so'ng Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati muammolarni o'rganish markazi boshlig'i Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarida o'tgan 2023 yilda sodir etilgan yo'l transport hodisalari, ularga sabab bo'lgan omillar tahlili bilan yig'ilganlarni tanishtirdi. Shuningdek, qoidabuzarlik sodir etganlar ularning asosiy qismi 18-30 yosh atrofidagi haydovchilar ekanligini ta'kidlab, ushbu holatlar o'z-o'zidan haydovchilikka nomzodlarni tayyorlovchi avtomaktablar faoliyatida kamchiliklar yetarli ekanini ko'rsatayotganini aytib o'tdi. Namangan, Farg'ona va Andijon shaharlari transport tizimi mas'ul rejalari Ma'ruza yakunida 3 viloyatning avtomobil qatnov yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlashga hissa qo'shuvchi muhim takliflar ilgari surildi. Shu bilan bir qatorda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmalari rahbarlariga tegishli topshiriqlar berilib, Namangan viloyati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'iga aloqador tashkilotlar bilan hamkorlikda Qamchiq dovonidagi Rezaksoy tez yordam bo'limida reanimatsion postni to'laqonli ishga tushirish, 3 tez tibbiy yordam postlari faoliyatini tashkil etish vazifasi yuklatildi. Anjuman davomida xorijlik mutaxassislar tomonidan Zoom platformasi orqali yo'l harakati yo'nalishidagi muammo va kamchiliklarni bartaraf etish hamda yo'l infratuzilmasini yaxshilash, harakat ishtirokchilariga qulaylik yaratish borasida aniq takliflar berildi. Kunning 2-yarmida anjuman ishtirokchilari Namangan viloyati imtihon markazi binosida bo'lib, u yerda haydovchilikka nomzodlardan amaliy va nazariy imtihonlar olish uchun yaratilgan sharoit, imtihon tartib qoidalari bilan tanishdi. Shuningdek, markazda tashkil etilgan ekspress kurs faoliyati haqida ham mutaxassislar tomonidan kerakli ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari, mehmonlar avtodromdagi amaliy imtihon olish jarayoni bilan ham tanishdi. Avtomashinalarda harakatlanish davomida tashkil etilgan amaliy imtihon maydonchalari belgilangan talablarga to'laqonli javob berishiga ishonch hosil qilishdi. Markazdagi o'rganish ishlaridan so'ng o'zaro tajriba almashish, yangi ma'lumotlarga ega bo'lish, harakat xavfsizligiga daxldor muhim masalalarni hal etishda asos bo'lgan anjuman ham yakuniga yetdi. O'ylaymizki, konferensiyada ko'tarilgan masalalar va bildirilgan takliflar tez fursatlarda amalda o'z aksini topadi. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Bebaho boyligimiz bo'lgan tinch osuda kunlarimizni qadriga yetish, uni asrab avaylash barchamizning muqaddas burchimiz ekanligini unutmang. Kelgusi ko'rsatuvimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.